Hammasi yaxshi bo'ladi, Dilavar. Men haligi qo'rqmay, azizam. Yo'lingizda men bormanu. Agar dadam shu turishimni ko'rsalar, meni oq qilishlari turgan gap. Sizning ota-onangiz ham rozi bo'lishmayapti. Biz ota-onalarimizni norozi qilib, baxtli bo'la olmasligimizni endi tushunib yetdim. Sizdan ajrashishim o'ylasam biz ajralmaymiz. Umrbod birga bo'lamiz. Nabiralarni ko'tarib, avval men uyimga, keyin sizni yurtingizga borib, ota-onalarimizdan uzr so'raymiz. Bir-birimizni qattiq sevishimizni va baxtli ekanligimizni ularga tushuntiramiz. Ular bizni albatta kechirishadi. Qani endi shunday bo'lsa. Dilavar qizim? Labay, keling bu yoqqa. Siz turmush o'rtoqlarimisiz? Ha, men unday bo'lsa, xotirjam bo'ling. Biz hozir Dilovarxonni olib kirib ketamiz, kiyintiramiz. Siz ertaga kelib, orqa tomondagi 2-chi oyna, 4-chi xonadan chaqirtirasiz. Xo'p, bo'ladi. Qani qizim, kiring bu yoqqa. Rahmat opa. Xo'p, omon bo'ling. Kim bo'lmas edi avval muhabbat bilan go'zallarga boqar edim chin hurmat bilan
senga yetdim havas bilan mashaqqat bilan qabul qilding dil zorimni sen hurmat bilan go'zallikda seni o'zing oyga barobar sen haqingda jo'shib jo'shib kuylaydilar oylar yillar o'tdi mana birgasan birga sendan o'zga qiz sevgisi sig'mas ko'ngilga sevimlisan dildan menga men esam senga sodiq bo'lay totirikman sening sevgingga go'zallikda seni o'zing oyga barobar sen haqingda jo'shib jo'shib kuylaydilar birga yashab ijod qilib ona vatanda mehnat istiqbolin ko'ray hamisha senda shiroz kuylar qayda bo'lsam sen xayolimda arimasin olabingdan tabassum xanda go'zallikda seni o'zing oyga barobar sen haqingda jo'shib jo'shib kuylaydilar sizga ham rahmat. Akbar akam kelmayapti. Meni bu yerga tashlab endi qaytib kelmasa ya. Unda men. Dilovar. Dilovar. Akbar aka. Hozir tushaman. Dilovar tushing. Ha, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, qo'lingiz bering. Yechib oling. Tuzumisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Dilovar. Tuya go'shti yemagandingiz shekilli. Juda ham cho'zilib ketdi. Doktorlar qachonga deyishyapti? Ha. Shu bugun erta. Ha. Unday bo'lsa yaxshi. Men ham hech qayerga ketmasdan mana shu yerda poylab o'tiraman. Yo'q, siz ketavering. Hali vaqt bor ekan, keyin charchab qolasiz. Yo'q, nimaga charcharkanman? Ular aytishadi. Keling, mana bu yerga o'tiramiz. Onangizga aytdingizmi? Bola tug'ilsin. Keyin ilojim yo'q. Tug'ruqxonadan to'g'ri uyga olib kelaman deb oyog'imni tirab turib olaman. Onam bizni tushunadilar.
Fakat dadanı kundurish qiyin bo'ladi. Xafa bo'lmang. Tug'ruqxonadan chiqishingiz bilan to'y qilamiz. Men ota-onangizni qarg'ishiga qoldimmikan deb qo'rqayapman. Nega? Nega unday deysiz, Dilovar? Chunki bugun tushimda onangizni ko'rdim. Joy namoz ustida o'tirib, Xudoga shunday nola qilyaptilar-ki. To'g'ri. Onam sizga, menga Xudodan bir yo'l topib berishni so'rayotgan bo'lsalar kerak. Keyin meni kattakon qop-qora qush kelib, qanotlari bilan bir urdi. Yana aylanib kelib, oyoqlari bilan tepdi. Shu payt men qayoqqa qochishimni bilmay, onangiz o'tirgan tomonga qarab, meni qutqarishlarini so'rab, yalinib yorvordim. To'satdan qo'limda chaqaloq paydo bo'ldi. U qiz bola emish. Shu payt keyin qo'limdagi bolamni onangiz mendan tortib oldida bir chetga yotqizib qo'ydilar. Undan so'ng bahaybat qush kelib qanotlar bilan bir urib meni yerga qulatib yubordi. Shu payt bolam, bolam qoldi deb baqirdim. Shundan keyin o'z ovozimdan uyg'onib ketdim. Dilovar, tushga nimalar kirmaydi deysiz? Aytishlaricha, qizlarni tushi teskari kelarmish. Demak, onam bizni kechiradilar. Bizga yordam beradilar. Akbar aka, biz ota-onalarimiz oldida aybdormiz. Agar menga biror narsa bo'lsa, onangiz meni kechirsinlar. Mendan rozi bo'lsinlar. Nafasingizni so'roqsiz-chi? Aytishlaricha, tug'ish ham o'lim bilan barobar ekan. Bolamiz nima bo'ladi? U mensiz nima qiladi? Qanday yashaydi? Dilovar, uni ikkalamiz tarbiyalab katta qilamiz. Bundan tashqari yana 3 ta farzandimiz bo'ladi. Men sizni sevaman, Dilovar. Sizsiz yasha olmayman. Ishoning. Sohib, men tuzalib ketamanmi? Yoki tuzalmaymanmi? Har bir kasalni oldini olsa yoki vaqtida davolatsa tuzaladi qizim Dilovar. Doktor Sohib, nima gap, tinchlikmi? Xo'sh, Sohib, qizingizning yuragi jiddiy kasal. Agar sizga qancha pul kerak bo'lsa, men tayyorman, qizimni davolang. Gap pulda emas, Sohib. Uni faqat jarrohlik yo'li bilan davolash kerak. Yosh ulg'ayganda unga turmushga chiqish ham, tug'ish ham mumkin emas. Vaqtida davolash zarur bo'ladi. Albatta davolatamiz. Men hozircha barcha kerakli muolajalarni qildim. Doktor Sohib, o'zingiz biror chorasini toping. Men qilgan muolajalar bilan hozircha yaxshi bo'ldi. Lekin aytganlarim yodingizdan chiqmasin. Hamma aytganlaringiz tushunarli, doktor Sohib, davolatamiz. Xo'p, yaxshi qoling. Doktor Sohib, sizga juda katta rahmat. Xayr. Dilovar. Dilovar. Dilovar! Ha, yigit. Menmi? Ha, siz. Ah,
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Dilovar kim bo'lasiz? Turmush o'rtog'im men. Tinchlikmi? Tushunarli. Tinchlik. Sizda ikki og'iz gapim bor edi. Men bilan yursangiz. O'zingizni qo'lga oling. Hali yoshsiz. Yana oila qurib, hayotingiz izga tushib ketadi. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Bilasizmi? Ayolingizning umri qisqa ekan. Nima? Nega? U endi yo'q. Biror marta yuragini tekshirtirganmidingiz? Yo'q. Dilovar yuragi tug'ma nuqson ekan. Unga farzand ko'rish mumkin emas edi. O'lishi mumkin emas. U hech qachon yuragidan noligan emasdi-yu. Ishonmayotgan bo'lsangiz, ichkariga kirib, ekspertiza xulosasini ko'rishingiz mumkin. Ha, aytmoqchi. Mana bu Dilovarning xati. Oxirgi tilagi. Siz buni bajarishingiz kerak ekan. Akbar aka, azizim. Men yoshligimdan shu yurtni orzu qilgan edim. Niyatimga yetdim. Sevgimni, baxtimni shu yurtdan topdim. Sevgimiz mevasi farzandimizni sizga tashlab ketmoqdaman. Bu sizga omonat. Mening oxirgi tilagim vafotimdan so'ng ota-onamga xabar beringda. Mening jasadimni shu yurtga, bobokalonlarimiz yurtiga dafn qilinglar. Shunda mening ruhim doimo siz va qizimiz bilan birga bo'ladi. Mendan rozi bo'linglar. Sizning baxti qaro sevgilingiz Dilovar. Nega meni tashlab ketding, Dilovar? Shirinligini qarang. Asalda bu asal. Qani bu yoqqa kelchi. Zaksiga yo'qnomangiz bilan Dilovarga tegishli barcha hujjatlarni ertaga kelib olib ketarsiz. Chaqaloqqa yaxshilab qaranglar. Qizchangiz ismini Dilovar deb qo'yibsiz. U axir onasini ismi-ku. Ha. Onasidan yodgorlik bo'lib qolsin deb Dilovar qo'ydim. U menga onasini eslatib turadi. Mana metrikasi. Rahmat. Voy voy, shirin qizimiz katta qiz bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Thank you.
masalan. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Tanishing, Umar sohib. Bular meni do'stim. Xursandman. Men ham xursandman tanishganimdan. Yaxshi. Rahmat. Dilovar, sen menga qo'ng'iroq qilgan xo'pmi? Qo'ng'iroq qilaman. Mayli. Ko'rishguncha. Mayli. Xo'p, salomat bo'ling. Yaxshi bo'ling. Hay. Yaxshi yuribsiz. Ajoyib odam ekan. Rosa charchagan bilsiz. Qani endi yetib qo'ymadingizmi? Dilovar, men hozir taksi tutib kelaman, xo'pmi? Siz kutib turing meni shu yerda. Xo'p, mayli. Alo, Rustam? Ha, aeroportdamiz. Dilovarni kutib oldim. Ha, hozir seni kvartiranga boramiz. Bo'pti. Xo'p. Xo'p, mayli. Yaxshi boringlar. Mayli, aka. Salomat bo'ling. Rustam, qalaysan? Tuzimisan? Yaxshisan? Yaxshi keldinglarmi? Charchamasdan. Dilovar, tuzimisiz? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Nega kech qoldinglar? Ha, bog'larda aylanib qolib ketdik. Ha, bog'larda aylandinglarmi? Mana bu kalit. Ha. Sizlar o'tirib turinglar, men hozir kelaman. Yaxshi. Bo'pti. Bo'pti. Rahmat. Akbar aka, qayerga keldik? Rustam kvartirasiga. Kun kech bo'lib qoldi. Yotoqxonaga olib borib qo'ysangiz yaxshi bo'larmidi? Rosa aylandik. Dilovar. Axir bugun meni tug'ilgan kunim. Biroz o'tiramiz, keyin o'zim olib borib qo'yaman sizni. Voy, xayolimdan ko'tarilibdi. Haligi, undachi. Birozga bo'lsa mayli. Faqat bir bas o'tiramiz. Tezroq bo'lishing kerak. So'z beraman. Qarang, havo ham aynayapti shekilli. Yuring. Yomg'ir yomasa uyga kirib olamiz. Qani, kelavering. Yaxshi. Keling, Dilovar. Tortinmang. Voy, dasturxonlarim tayyor-ku. Ha. Rustamning ishi bor ekan. Shuning uchun chiqib ketdi. Qani, marhamat. Vah. Xo'sh. Bu Rustamning uyimi? Ha, Rustamning kvartirasi. Hozir. Siz tortinmasdan o'tiring. Mana undan ozgina, ozgina. Voy, men bunaqa narsa ichmayman-ku. Tug'ilgan kunimda-ya. Ozgina, ko'p emas. Mayli. Marhamat. Qandoq bo'larkin? Yaxshi bo'ladi. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman.
İşlaringizga omad. O'qishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Sog' bo'ling. Ey, yaxshi ko'rgan qo'shig'im. Raqsga tushaylik. Men raqsga tushishni bilmayman. Qana, keling. Hozir. Qana, keling. जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई मैं शायर तो नहीं मगर हंसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको Yaşış bo'lmadi Akbar aka. To'g'ri. Meni kechiring, Dilavar. Axir bir-birimizni sevamiz-ku. Kelasi yilga o'qishimiz ham tugaydi. O'qishni tugatib, to'y qilamiz. Yurtga kelin bo'lishimga ruxsat beradimi, yo'qmi? Yozgi kanikulda men siz bilan birga Hindistonga boraman. Sizni ota-onangiz bilan o'zim gaplashaman. Qaytam. Bizni sevgimiz shu bilan tugadimi? Qizim. Endi qayoqqa boramiz? Oningni dafn marosimida Hindistondan kelgan bobang bilan buving ham aytadigan gapni aytib ketishdi. Ular ikkimizni ham ko'rishni istashmaydi. Bizning uyimizdagilar esa sensiz borsam uyga kiritishar ekan. Ikkalamiz endi qayerga? Kimning uyiga sig'amiz? Meni stipendiyam sen ichadigan sutga yetarmikan? Kim bizga yordam beradi? Kim? Agar o'sha bolani uyga olib keladigan bo'lsang, meni senda o'g'lim yo'q, tushundingmi? Seni. Seni hech qachon yo'qotmayman. Meni baxtimsan. Agar bilsang, qizalog'im, tirnoqqazor bo'lganlar qancha sevganimdan yodgoram. Yotoqxonaga boramiz. Keyin Keyin yog'i bir gap bo'lar. Qorning ochdimi? Hozir, ozgina sabr qil. Hozir, bolam. Bo'ldi, bolam. Bo'ldi, qizalog'im. Bo'ldi, yig'lama. Hozir, ozgina sabr qil. Voy, mana qizimni qorni ochib ketibdi.
Vay, bo'ldi canım. Hadi yig'lay uradim. Bo'ldi shakarim. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana men Dilovarga nimalar oldim. Men ham olib keldim. Qani ko'raylik-chi. Mana bir ham chiroyli kolech olib keldim. Ye, bu ishtonchasi ekan-ku. Mana kolechasi ham bor, bir ham chiroyli. Qarang. Vay. Vay, muncha chiroyli. Men adasiga o'xshagan ayiqcha olib keldim. Bechora bola qo'rqib ketyapti. Sekinroq gapiringlar. Xo'p, xo'p, onaxon, xo'p. Tinchlikmi? Voy. Quvonchinglar olamni buzyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sayyora, sizni bir minutga mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling ustoz. Marhamat, o'tiring. Akbarjon, bu nimasi? Siz hali talabasiz. 2 kundan buyon yotoqxonada tinchlik yo'qmish. Bola yig'isi, shovqin suron? Yo'q, bu qizcha yig'lamaydi ustoz. Qorni to'q bo'lsa indamay jimgina uxlayveradi. Bu yer talabalar yashaydigan joy, bolalar bog'chasi emas. Chaqaloqni zudlik bilan uyingizga olib boring. Onangiz qarasin, siz baribir epla olmaysiz. Uyga ham olib bora olmayman. Nega? Sabab nima? Qani bunda o'tiringchi. Nimaga olib bora olmaysiz? Ota-onam xohlashmayapti. Qaynata qaynanam esa. Bilib qo'y. Men seni oxirgi marta ogohlantiraman. Bundan keyin ko'zimga ko'rinma. Sen meni bolamni boshini yeding. Uni yuragi jiddiy kasalligidan turmushga chiqish, bola tug'ish ham mumkin emasdi. Sen uni o'ldirding. O'sha haroma bolang o'zingga siylov. Yo'q, unday demang. O'rtamizda nikoh bo'lgan. Ovozingni o'chir. Boshqa qorangni ko'rsatma. Buncha surib bersan. Ket deganda ketdi. Bilaman. Sizlar meni hech qachon kechira olmaysizlar. Lekin hech bo'lmasa naberingizni biron marta ko'ringlar. Biz bu yerga seni xoromi bolangni ko'rish uchun emas. Jigar poramizning bir bo'lagini olib ketishga kelganidik. Ming afsuski, shu zaminga bobo kalonlar yurtiga ko'milish taqdirida yozilgan ekan. Sen buzuq nafsoniyating bilan bobolarimiz ruhini ham besofta qilding. Yo'qol ko'zimdan, yo'qol! Keta qol, uka. Ularni tinch qo'y. Bo'lmasam bir ishkal chiqishi mumkin. Keta qol. Shunday qilib, ular meni qo'yib solishdi. Mana shunaqa. Ota-onani roziligisiz beboshlik qilasizlar-da. Keyin boshqalar aybdor deb yurasizlar. Hali bu ishlaringiz uchun men sizni aslida o'qishdan haydashim kerak edi. Men sizga rahim qilsam, bu yerga chaqaloq olib kelibsiz. Hali auditoriyaga ham olib borarsiz-a? Ustoz, boshim qotib qoldi. Qiynalib ketdim, nima qilay? To'g'ri. Har holda bola boqish oson ish emas. Menga qarang. Agar bolaga qaraydiganingiz bo'lmasa, uni mehribonlik uyiga topshirganingiz ma'qul. Ha nima, tez-tez borib xabar olib turasiz. Sal katta bo'lgandan keyin uni qaytarib ham olasiz. Menimcha eng yaxshi yo'li shu. Ha, Akbarjon, Saidoppa to'g'ri aytibdilar. Qani, chaqaloqni menga beringchi. Xo'p, bo'ladi. Marhamat. Voy, o'zim o'rgilaysiz-da. Voy, buni kichkinaligini, ko'zlari minchoqligini qarang. Mendan xafa bo'lmang, jonim. Dadangizga tanbih berish meni vazifam. Bu yotoqxonadan sizni hech kim haydayotgani yo'q.
Fakat sizni bu yerde kıynap koyuşadı. Bu yaşlar yaman. Mihribonlik uyida esa sizga yaxshi qarashadi. Mana bu suyunchi sizga. Xo'pmi? Mana endi dadasiga borsin-chi. Opa. Ustoz. Iltimos. Mana bu pulni olib qo'ying. Axir bu yosh bola bo'lsa, pul nimaligini tushunmaydi-yu. Tushunadi. Mana qarang. G'inshib turgan bola pulni oldi-yu, jim bo'lib qoldi. Shunaqami qizlar? Mayli, men ketdim. Qizchaga yaxshi kiyimlar olib bering. Men endi boray. Ha, Akbarjon. O'qishingiz qolib ketmasin. Bo'lar ish bo'ldi. G'ish qolibdan ko'chdi. Endi bolani yaxshi bir joyga topshirib, o'qishni davom ettiring. Rahmat. Otmagay tong bog'arosa rihramon bo'lmasa. Stop, stop. Akbar, senga nima bo'lyapti uka? Ustoz, baribir mendan xonanda chiqmaydi. Boshida juda shashting baland edi-ku. Ha, qo'shiq kuylab hammani lol qoldirarding. Endi bo'lmayapti-da. Nega? Qani, nima qiynayapti seni? Balki puldan qiynalayotgansandir. Yo bo'lmasa, bironta qizni sevib qoldingmi, ha? Yo'q, hech kimni sevib qolganim yo'q. Uydagi muammolar. Qanaqa muammo? Uyda har kuni janjal. Qachon uylanasan? Mana shunaqa yuraverasanmi? Sen bob qizlar erga tegib ketyapti degan janjallar jonimga tegib ketdi. Ki? Shu ham muammomi? Uylan, unda muammodan qutulasan. Uylana olmayman-da. Nega? Kasalmisan? Yo'q. Meni qizcham bor. Nima? To'xta, to'xta. Stolni ol. O'tir mana bu yerga. Xo'sh, avval uylanganmisan? Yo'q. Tuzalmas xatoga yo'l qo'yganman. Qanaqa xato? U qiz tug'di-yu, olamdan o'tdi. Hammasiga o'zim balogardan bo'lib qoldim. Allohu akbar. Ikkimizning ota-onalarimiz ham meni yomon ko'rib qolishdi. Qizcham hozir mehribonlik uyida. Axir bu uylanmaslikka bahona emas, uka. Qizchanga mehribonlik qilib turaverasan. Axir ota-onaning ham roziligini olish kerak-ku. Uylanmoqchi emasman, ustoz. Iya. Sen qiziq ekansan-ku, uka. Ha, uylanib bolachaqa orttirish har bir insonning burchi. Hayotda o'z o'rning, o'z oilang bo'lish shart. Oilasini, bolajaqlarini tashlab boshqalarga uylanib ketayotganlar nechta? Nima, bitta qizchani deb bir umr uylanmay yolg'iz o'tmoqchimisan? Mayli, ustoz. Bu masalani keyin bir maslahatlashib ko'ramiz. Barakalla. Ana muammo hal bo'ldi. Qani, endi mashqni boshlasak bo'ladi. Ketdik. Xo'p. Munira Abbasovna, shu qizchani menga bering. O'zimga qiz qilib olsam. Yo'q, adasi tez-tez kelib, ko'rib turadi. Qizchani hech kimga bera olmaymiz, a? Hozir hech nima bilmaydi. Katta bo'lsa, meni o'z onasi deb bilardi. Keyin yetimligini ham sezmasdi. Bir kun emas, bir kun kimdandir eshitadi-ku. Keyin yetimligini bilib qolsa, qattiq qo'rqsaydi. Hech kimni kechira olmaydi. U xatoni hech nima bilan to'g'rilab bo'lmaydi. Mana choy iching. Shirmon opasi, qolaversa, o'zingizni bolalaringiz bor-ku, a? Bu
bo'ldi. Asalim. Odam o'ziga tortadi. Yo'q. Asalim. Yo'q. Chirmanapa, bari siz olib ketsangiz, biz yerikib qolamiz-ku. Yaxshi yerda qolsin. Bu kichkintoyi biz ham juda yaxshi ko'ramiz. Voy Asalim. Bermayman. Hech kimga bermayman. Voy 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 Asalim men. Voy Asalim mana. Mana. Qizim, men seni juda ham yaxshi ko'raman. Senga bir yangilikni aytib qo'yay. Institutni tugatdim, ishga kirdim. Endi sen sal kattaroq bo'lsang, chiroyli ko'ylakchalar olib beraman. Ha? Ha, seni parlarga aylantirgan olib boraman. Misqaymoqlar olib beraman. Onang hayot bo'lganida balki o'z uyingda bo'larmiding. Akbarjon, bizni qizchamizni xafa qilib qo'ymang. Yo'q, nega xafa qilarkanman? Qizimni juda ham sog'indim. Akbarjon, Dilobar yurib ketdi. Yo'q? Ha. Hali bir yoshga to'lmadi-yu. U juda ham chaqqon qiz bo'lyapti. 10 oyligida yo yurib ketdi. Qani? Bir yurib ko'raylik-chi. Qani? Qani qizim, bir qadam tashlang-chi. Qani, kela qal, kela qal qizim. Qani, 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 qani. Kela qal qizim. Voy qizalog'im, kela qal. Molodets qizalog'im. Qizingizning qobiliyati yaxshi. 5 yoshdagi o'qishni o'rganib oldi. Sentyabrda maktabga beramiz. Nima deb o'ylaysiz, opa? O'qishni uddalay olarmikan, ha? Zehni o'tkir. Hattoki 1 sinfda o'qiydigan bolalardan ham zehni yaxshi. Bilasizmi? Aytilgan gapni darrov o'qib oladi. Yo'q, ha, o'qishni eplaydi, xavotir olmang. Nikadir. Keyingi vaqtda kamnoma bo'lib qolyapsiz. Qizcha sizni sog'inib qolyapti. Shu kunlarda tez-tez ko'cha tomonga qaraydigan, darvoza oldida uzoq o'tiradigan odat chiqarib oldi. Xomush yuradigan bo'lib qoldi. Bilasizmi, opa? Men ham oxirgi paytda tez-tez uzoqqa gastrol safarga ketib qolyapman. Ishim ko'p. Vaqt topishim bilan albatta kelib turaman. Vaqt toping-da, uka. Xo'p. Men hali sizni uylanmagan. Meni sevib uylanibdi deb yuribman. Agar bolangiz borligini bilganimda, men sizga hech qachon turmushga chiqmagan bo'lardim. Zamira, yana bir o'ylab ko'r. Qizim boshqacha qiz. Agar bir marta ko'rsang, o'zingni ham yaxshi ko'rib qolasan. Atrofidagi hamma odamlar uni yaxshi ko'rishadi. Men qizingizni eshitishni ham, ko'rishni ham istamayman. Tushundingizmi? Agar bilsang, u himoyasiz, beg'ubor, begunoh bola. Begunoh? Yo'q. Gunohi shuki, tug'ilishi bilan onasini boshini yegan shum qadam. Nima? Shuncha qahrni qayerdan olgansan, ha? Mayli. Sen aytgancha bo'la qolsin. O'sha mehribonlik uyida yuraveradi. Lekin bir kuni katta bo'lganida o'zi meni qidirib kelar. Ungacha men xabar olib, otasi hayot ekanligini bildirib turishim kerak. Bolalar uyida bo'lsa, nima qilasiz? Borishingizni hojati yo'q. U yerda sizdan ham yaxshi qarashadi. Borishimni taqiqlama. Seni gaping bilan bolamni o'z uyimga olib kela olmayapman. Xudoning qahridan ozgina bo'lsa ham qo'rqqin. Shu kungacha ikkita bolamiz tug'ilmay nobud bo'ldi. Endi meni tinch qo'y. Shu boladan voz kechmas ekansiz. Tinch qo'yib bo'pman.
Ye, assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi kelyapsizmi? Qani marhamat, ichkariga. Qani yuring. Tinchlik, xotirjamlikni bersin Alloh. Allohu akbar. Qalaysiz, kuyov? Assalomu alaykum akajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz akajon? Yaxshi keldingizmi? Qani, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi, rahmat. Oyijonim, adajonim yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Ha, yaxshi. Hammalari salomat. Rahmat. Siz o'tirib turing, hozir choydan olib kelaman. Keling aka, qaysi shamol uchirdi? Sizning shamolingiz uchirdi, kuyov to'ra. Xo'sh xizmat. Bilishimcha, yo'lga otlanayotgan ekansiz. Ha, shunaqa. Siz vaqtingizni ko'p olib o'tirmayman. Biz avlodimizda oilasidan ajrashganlar bo'lmagan. Sizni esa qilib yurgan ishlaringiz menga yoqmayapti, kuyov to'ra. Nima qilaman, Javlon aka? O'zingizni soddalikka olmang. Hammasidan xabarim bor. Agarda mehribonlik uyidagi qizchangizni yashashni istasangiz, bugundan boshlab u yerdan oyog'ingizni yig'ishtirib oling. Bo'lmasa, o'zim yig'ishtirib qo'yaman. Tushunarlimi? Men ikki marta gapirmayman. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Omon bo'lsinlar, kuyov to'ra. Mo'min, Allohu akbar. Qani, kim uxlamadi? Men ham. Voy, nega uxlamayapsizlar? Ertaga aytib bering. Ha. Unda ko'zlaringizni yumib, hammalaring meni diqqat bilan eshitinglar. Men sizlarga bir ertak aytib beraman. Xo'pmi? Nega ko'zimizni ochib yotsak-chi? Unda ertakni yaxshi tushunmay qolasizlar. Agar ko'zlaringizni yumib yotsalaringiz, o'sha ertak qahramonlari ko'z oldingizga keladi. Ertakni ichida sizlar ham qatnashasizlar, xo'pmi? Xo'p, o'zimizni yumib yotamiz. Juda ham yaxshi. Bo'lmasa, diqqat bilan meni eshitinglar. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Bir chol bilan kampir bo'lgan ekan. Ularning farzandlari yo'q ekan. O'zlari esa kuchdan qolgan ekan. Kampir yig'lab, "Ey Xudoyim, bizga ham bitta farzand ato etsang, nima qilardi?" deb Xudoga nola qilibdi. Xudoyim ularga farzand beribdi. "Opa, Xudo kim?" "Xudomi? Xudo bu butun bir olamni, meni, sizlarni yaratgan zot bo'ladi, qizim. Endi gapimni bo'lmasdan ertagimni davomini eshitinglar, xo'pmi? Ko'zlaringni yumminglar. O'sha kampir bilan chol bir qizni tarbiyalab voyaga yetkazdi. Men ham Xudodan so'rayman. Ey Xudo! Oyim bo'lishini juda xohlayman. Mening oyim bormi? U qayerda? Hech kelmaydi. Axir men ularni juda sog'indim. Har kuni kutaman. Oyim kelmayapti. Sendan iltimos. Mening oyimni ber. Tezroq kelsin. Dilobar qizing bolalar uyida degin. Ey Xudo! Thank you.
narena sarga sa ghumlu me are nare narena a tujhe chumlu me are nare baba na me chali ban ke hawa rabba mere mainu bacha बताओ कि तुम मेरे कौन हो दिल की दिल से लगन की ये बात है प्यार की राह रसम की ये बात है मुझसे न पूछो कि तुम मेरे कौन हो रमैया वस्ता वैया रमैया वस्ता वैया रमैया वस्ता वैया मैंने दिल तुझको दिया मैंने दिल तुझको दिया ओ रमैया वस्ता वैया मैंने दिल तुझको दिया ओ रमैया वस्ता वैया